o'tgan darsimizda biz berilgan mana shu chiziqli bo'lmagan funksiyamizni ko'rib o'tgan edik bu yerda biz x y kordinatali nuqtamizni vektorimizga mos bo'lgan nuqtaga ko'chirib olar edik Xo'p, umumiy hamma nuqtalarni ko'chirganimizda bizda murakkabroq bir shakl chiqaradi, lekin biz aynan ma'lum bir nuqtani oladigan bo'lsak ya'ni biz o'tgan darsimizda minus ikkiyu nuqtasini olib mana shu sohani kattalashtirib ko'rganimizda biz bu yerda qo'shimcha chiziqlar ham o'tkazib olganmiz endi biz aynan mana shu nuqtani transformatsiya qilganimizda shu nuqtamiz atrofidagi aynan bizda berilgan mana shu chiziqlar bir biriga parallel tarzda oralaridagi masofa teng tarzda yoyilgan edi ya'ni chiziqli bir funksiyaga o'xshab hosil bo'lgan edi hozir <ahazırsız> siz bu yerda ko'radigan bo'lsak biz umumiy tarzda qaraganimizda bu biroz murakkabroq bo'lishi mumkin lekin aynan kattalashtirib ko'radigan bo'lsak bizda mana bu xuddi chiziqli funksiyaga o'xshaydi endi biz aynan mana shu chiziqli funksiyaning ifodasini qanday qilib topib olishimiz mumkin ho'p bu bizda ikkiga matritsa ko'rinishida bo'ladi biz buni qanday qilib topib olishimiz mumkin dastlab biz keling buni dastlabki holiga qaytaradigan bo'lsak biz endi aynan mana shu sohada kiruvchi qiymatlarimizda x yo'nalishida juda ham bir kichik o'zgarish qiladigan bo'lsak bu bizda chiqadigan qiymatlarga qanday ta'sir qiladi ho'p bu yerda ko'rib turibmizki endi biz x yo'nalishida aynan o'zgarish qilganimiz bizda o'z navbatida chiquvchi qiymatlarimizning x va y komponentlariga ta'sir qilyapti shu sababli ham bizda endi qiymatlarimizda ikki komponentda ham o'zgarish bo'lganligi sababli biz bu yerda hozir qisman hosillarni hisoblab olamiz dastlab keling men birinchi dastlab funksiyamni aynan vektor ko'rinishida yozib oladigan bo'lsam biz bu yerda birinchi va ikkinchi komponentlarimizni skalyar funksiya yordamida ifodalab olamiz bizda f bir funksiyamiz x bizda komponentimizga to'g'ri kelsin f ikki funksiyamiz bo'lsa bizda y komponentining qiymatini beradi ho'p endi biz x yo'nalishida aynan juda ham bir kichik o'zgarish qilganimizda bu bizda dastlab chiqadigan aynan vektorimizning x yo'nalishidagi o'zgarishiga to'g'ri kelyapti keling biz buni belgilab oladigan bo'lsak bizda hozir aynan mana bu hozir x yo'nalishidagi o'zgarish bo'ladi biz uni aynan d de f bir deyishimiz mumkin chunki f bir aynan x komponentimizga to'g'ri kelar edi bu yerda bizda juda ham ozgina qiymatda bunga ta'sir qiladi ya'ni biz dastlab kiruvchi qiymatlarimizni x ning qiymatini juda ham ozgina birlikka o'zgartirganimiz f bir chiqadigan qiymatlarimizning ham qiymatiga ta'sir qilyapti endi bu yerda bizda nafaqat X yo'nalishida balki y yo'nalishida ham o'zgarish bo'lganligi sababli biz endi bu yerda d f ikkini ham hisoblab olishimiz zarur ya'ni biz x yo'nalishida o'zgarish qilganimiz aynan f ikki funksiyamizning ham o'zgarishiga -ge ta'sir qilyapti -ta bu yerda endi biz bu yerda to'g'ri d f ikki va d x juda ham bir kichik son bo'lganligi sababli biz kichik sonni yana bir kichik songa bo'lib yuborsak -e albatta bu o'ziga yarasha -e kattalashadi -e shu sababli biz bu yerda aynan o'lchash mumkin bo'lgan ma'lum bir katta bir qiymatni olamiz Xo'p, endi biz berilgan aynan mana shu ifodamizni boshqa tarafdan ham o'ylashimiz mumkin endi keling biz x yo'nalishida emas balki y yo'nalishida juda ham bir kichik o'zgarish qiladigan bo'lsak bu bizda chiquvchi qiymatimizning o'zgarishiga qanday ta'sir qiladi Xo'p, bu yerda bizda endi ko'rib turganimizdek bizda chiqadigan vektorimiz faqatgina y komponentiga emas balki x va y komponentiga ega shu sababli ham bu yerda bizda vektorimiz 2 komponentga ega bo'lganligi sababli demak bizda y yo'nalishida qilgan o'zgarishimiz x va y komponentlarining o'zgarishiga ta'sir qilar ekan ho'p endi bu yerda biz keling ikkinchi uh, vektorimizni yozib oladigan bo'lsak bu yerda bizda endi f 1 funksiyamizni o'zgarishini df1 deb belgilab olamiz bizda hozir aynan buni ham keling ikkiga bo'lib oladigan bo'lsak dastlab biz hozir uh, -bol x yo'nalishidagi juda ham o'zgarishimiz df1 ni ifodalaydi buni keling yozib olamiz hozir bizda f 1 chunki bu x komponentiga tegishli bo'lar edi aynan f 1 o'zgarganidan so'ng biz buni endi ykga bo'lib yuboramiz ho'p y bizda aynan mana shu y yo'nalishidagi o'zgarishni ifodalab keladi y ni o'zgartirganimiz bizda chiquvchi qiymatimizning ham o'zgarishiga ta'sir qilyapti endi y ning qiymatini o'zgartirganimiz bizda y komponentimizning ham o'zgarishiga ta'sir qiladi e, ya'ni bu bizda f 2 d f ikki bo'ladi chunki f 2 bizda y komponentini ifodalab kelar edi endi biz keling buni ham yozadigan bo'lsak bu bizda df f ikki taqsim d irik bo'ladi aynan biz bu yerda hozir mana shu nisbatni topib olganimizda i yo'nalishidagi o'zgarishimiz qanchalik f ikkiga ta'sir qilayotganligini topib olamiz ya'ni f ikkining o'zgarishini biz d irikka nisbatini topar ekanmiz bu yerda Xo'p, demak aynan mana shu hozir biz berilgan mana shu qisman hosilalarimizni minus ikkiyu bir nuqtalarida ifodalaydigan bo'lsak aynan mana shu nuqtamiz atrofidagi biz chiziqli transformatsiyaning qiymatini topgan bo'lamiz ya'ni ifodasini topib olgan bo'lamiz bu yerda Xo'p, endi bizda mana shu berilgan matrisamizning o'ziga xos nomi bor biz buni yakobiyan matritsasi deb ataymiz ho'p mana shu berilgan bizdagi qisma hosilalardan iborat bo'lgan matrici matritsa yakobiya matritsasi deyilar ekan ho'p yakobiya matritsasi bu yerda ko'rib turibmizki bizda o'z navbatida har bir chiquvchi va to'g'rog'i har bir kiruvchi va chiquvchi qiymatlarimizni o'z ichiga olyapti demak siz buni tushunishingiz mumkin biz yakobe matrisasi yordamida ma'lum bir nuqtada bizda aynan mana shu transformatsiya qilganimizda qanday funksiya hosil bo'lishini topib olar ekanmiz